Boqqan otingiz bilan Gorset Jiran. Mana chavandoz judo karд mana hozir. Як гӯшвори тилло 30 сомон пул аз нави тиллои ки Дилшод яка хулмурод. 30 сомон пул якта гӯшвори тиллоӣ ҳоли навбатӣ. Ҳоли пешинаро чавандоз аз Ӯзбекистон Зиёдулло чавандоз як серкаи чорӣ тоқа ҷудо кард. Қандота бизан Зиёдулло чавандоз. Ҳоли навбатӣ 50 сум пул якта қолин. Рафт, ҷудо кун чавандоз, ҷудо кун. На, ҳоли навбатӣ 400 сум пул. Ҷудо кун чавандоз. Пули аспи 5 сола. Halol shid mana Iskandar chavandoz. Iskandar chavandoz qayerdan bu? Abdul chavandozning ikkinchi o'g'li. Ot Sabitoboddan. Karab laqabli otni toqa qilib ajratdi. Ve qandingiz Iskandar chavandoz. Qandingiz Oybek rais boqqan otingiz. Asp бо номи Карабл ай Савитобод. Чавандоз qayerdan? Sabitoboddan. Chavandoz ham Sabitobod. Iskandar chavandoz. Abzayir chavandozning ikkinchi o'g'li. Abzayir chavandozning ikkinchi o'g'li ekan mana. Halol ayirdi. Chavandoz qandingizni uring chavandoz. Raf yak qolin 50 somon pul. Choriboy chavandoz бо аспи худаш. Choriboy chavandoz аз Arabxona. Kimni oti bilan? Kimni oti bilan deydi? Nasim. Nasim akani oti bilan. Bu aspi akay Nasim. Asp бо laqabi Istanbul, ha? Бо laqabi Istanbul. Ha Molla Vali ya. Molla Valini taqimida bor ya ba'zi obunachilar. O Molla Vali Sovetoboddan ot 8-martdan O'ktam raisni burni och laqabli oti bilan ketyapti. Ha Molla Vali ya. O halol. Hozirgi zotni Vali Molla Vali chavandoz Sovetoboddan ot 8-martdan O'ktam raisni burni och laqabli oti bilan taqa qilib ajratdi. Qandingizni uring Molla Vali, qandingizni uring O'ktam rais boqqan otingiz bilan. Hozirgi zotni Vali chavandoz. Zoti navbatiro Vali chavandoz аз Sovetobod ноҳияи Қабадиён. Асп асп аз 8 март аз Қабадиён. Аспи O'ktam rais. Laqabish burni och. Laqabash burni och asp. O'ras chavandoz berkisana, o'ras chavandoz. Hamchishka bacha. Hayda. Halol. Halol. Halol shedi judoka. Chavandoz Sovetoboddan, ot Shahobdan, Baxtiyor Anzirat. Holi navbatiro O'roz chavandoz аз Sovetobod. Chavandoz аз Sovetobod. Asp akjo asp. Shahob. Аз Shahobi Qabadiyon. Halol judo kad mana. Qandota bizan chavandoz. Laqabi asp 31, raqami 31. 31 deb qo'ying. 31. Berk ketsana, chavandoz berk ketsana. Ha chavandoz. Ha joy sushin. Anvar chavandoz mana Sovetoboddan. Anvar chavandoz, qandingizni uring mana. Ot Arabxonada Sherali raisni Rembo laqabli oti bilan taqa qilib ajratdi. Qandingizni uring Anvar chavandoz. Bir chorsakani quli bir xon bilan azor. Oli navbati як puli serkai chori, yakta qoli. Halol chavandoz. Qurbonali chavandoz haydaysan. Qurbonali chavandoz raft. Abzor chavandoz tayyor. Haydaysan Abzor chavandoz. Ha! Haydaysan. Hayda! Ey молодец. Hay berkiysan Abzor chavandoz. Berkis, hey молодец. Ana Abzor chavandoz. Halol. Abzoir chavandoz qando tabizan. Ay Sabitobod Abzoir chavandoz asp az Shahob aspi Shaymon Hojibovo asp laqabi Surxon. Anvar chavandoz haydaysan. Anvar chavandoz. Anvar chavandoz. Qamchishka. Qando tazan Anvar chavandoz az Sabitobod. Zoti navbatiro Ziyodullo chavandoz az O'zbekiston. Judokat qando tazan chavandoz. Панҷоҳ сомон пул ҳол bayraqi bolo. 50 so'm demadimi? 300 so'm pul bayraqi bolo. Qamchishka chavandoz, qamchika. Bobonazar chavandoz. Bayroqqa bayroqqa! Bayroqqa! Halol! Hozirgi holda Qahramon chavandoz Sovetoboddan a? Abzor chavandoz katta o'g'li. Abzor chavandozni katta o'g'li, ha? Ot Qabadiyon rayonidan. Ot Qabadiyon rayoni sentridan. Bobonazar boboning Jimmy laqabli oti. Bobonazar boboning Jimmy laqabli oti bilan Sovetobodlik chavandoz halol qildi. Mana keyingi holga nima qo'yildi? Chorsaka. Kim aytdi? Keyingi holga bir chori sarkani puli. Hozirgi bir chorsakani pulini baland qarab O'roz chavandoz. Chori sarkani pulini balandki bayroqqa chori chavandoz ayirdi. Qandingiz o'rin chavandoz. Xayrullo akani ko'rib qoldik, Suluchayni. Qahramon. Qahramon chavandoz haydaysan o'zini qizil laqabli oti bilan toqqa qilib chiqdi. Qandingdir halol. Hozirgi zotda aziz obunachilar Qahramon chavandoz Sovetoboddan Avzoyar chavandozi katta o'g'li. Ot otasini qizil laqabli Avzoyar akani qizil laqabli oti bilan toqqa qilib ajratdi. Qandingiz uring Avzoyar chavandoz boqqan otingiz bilan. Qandingdir Qahramon chavandoz. Bir bo'xchasi bor aziz obunachilar. 50 so'm bir bo'xcha qo'yildi. O'roz chavandoz ber kelsa. Ha, O'roz chavandoz. Hayda, ber kelsa. Hayda, hayda, voy. Ha, O'roz chavandoz. Ha, O'roz chavandoz. Chiqadimi? Hozirgi zotda O'roz chavaxon. Babli emas. Ot kim? Ot Rahmat akam Babliyon emasmi? Ajratdi. Qandingiz uring O'roz chavandoz, qandingiz uring Rahmat rais boqqan otingiz bilan. Qurbonali chavandoz taqimda ketyapti aziz obunachilar. Hayda ber kelsan chavandoz. Ot Toshmurod Kamazchi. Toshmurod Kamazchini oti bilan. Nima emasmi? Halol. Qurbonali chavandoz. Kobra emasmi? Nima bo'lyapti? Anna. Berkisa chavandoz. Hozir biz orqamiz obunachilar Iskandar chavandoz Sabitoboddan. Ot Sabitoboddan Marzulla rais. Sesat somon pul. Oxir mehmonxonaga 300 puli bor. 300 qo'yganmi? 300 so'm pul qo'yilganman, ha? Oxir mehmonxonaniki. Haylaysan, berkisan. Solibi peshaki sattomona jalg'a cho'xon az garati. Bu Asfi Muhammad. Kavicera. Rasat pul. Oxir mehmonxona. Mana Garotini chavandozlari. Uch so'm pul oxir mehmonxona. Ziyodulla chavandoz O'zbekistondan. Oxiri Bahasiya Murod.